this is the way here to Independence Square where the crowd wanted to gather, and you can see. Bu ko'cha Mustaqillik xiyoboniga eltadi. Namoyishchilar xiyobonga o'tishni xohlashadi, ammo ko'cha to'la yopib qo'yilgan. Namoyishchilar Belarusni 26 yildan buyon boshqarib kelayotgan prezident Lukashenkoning iste'fosini talab qilishmoqda. Yo'l to'silgani tufayli olomon boshqa tomonga yurishga qaror qildi. Biroq Minsk markazida namoyishchilar to'planishi mumkin bo'lgan hamma joy to'sib qo'yilgan. Harbiylar namoyishchilarning bir joyga to'planishlarini qiyinlashtirgan. Ko'rib turganingizdek, odamlar yana kelishda davom etyapti. 6-sentyabrdagi protestning oxirgi 4 haftadagi eng yiriklardan biri bo'lgani aytilmoqda. Muxolifat 100 ming odam ko'chaga chiqqanini aytmoqda. Kun davomida namoyishlar tinch o'tgan. Biroq kechga yaqin namoyishchilar tarqalayotgan paytda fuqaro kiyimidagi odamlar namoyishchilarga hujum qilganlar, hibsga olishlar boshlangan. Xavfsizlik kuchlarining shafqatsiz kaltaklashlari va qahvaxonaning shisha eshigini urib sindirayotganlari videolari sotsial tarmoqlarda tarqaldi. Belarus Ichki ishlar vazirligi yakshanba kuni 630 dan ortiq namoyishchi hibsga olingani haqida xabar tarqatdi. Yes, it's a